O'rta Osiyo oshxonasida bugungi kunda osh, ya'ni palov nomli taom birinchi o'rinda turadi. Turfa olam, bugungi videorolikda sizning e'tiboringizga mazkur afsonaviy taom tarix haqida hikoya qiladi. Ilk yozma manbalarda osh buyuk mutafakkir va tibbiyot ilmining yetuk bilimdonlaridan sanalgan. Qolaversa, asarlari bugungi kunda dunyoning barcha mamlakatlari oliygohlarida darslik sifatida o'qitiladigan Ibn Sino davridagi qo'lyozmalarda uchraydi. Mashhur tabib og'ir kasaldan tuzalayotgan va madorini yo'qotgan har bir bemorga to kuchga kirgunga qadar kamida har hafta bir kun osh iste'mol qilishni tavsiya etgan. Bu degani osh shu davrdan yoki shu davrgacha ham O'rta Osiyo xalqlari oshxonasida mavjud bo'lgan demakdir. 15-16 asrga oid yozma manbalarda palov boylar ovqati sanalgan. Aniqrog'i uni mamlakatdagi hammaning ham iste'mol qilishga qudrati yetmagan. Bu taom nafaqat afsona, balki katta bir tarixni ham o'z ichiga oladi. Mamlakatga tashrif buyurgan eng e'tiborli mehmonlarga podshohlar oldida osh tortishgan. 17 asrda esa mazkur taom to'y va katta bazmlarda xalqqa tarqatilgan. Bir manbadagi yozuv osh tarixiga bo'lgan nafaqat bizning, balki sizning ham fikringizni o'zgartirib qo'yishi mumkin. Buxoro amirining Sulton Xo'ja ismli oshpazi bo'lib, u osh tayyorlashni 12 xil usulini bilgan. Ya'ni u yildagi 12 oyda 12 xil palov pishira olgan. Qiziqarlisi shuki, 13-chi usul ham bo'lib, u ham bo'lsa Iskandar Zulqarnayn oshi usuli deb atalgan. Bu haqiqatdan ham qiziq. Eramizdan avvalgi 329 yilda osh bo'lganmi? Yo'q. Ammo bu so'z qahramonlar, g'aliblarning usuli so'zi bilan izohlangan. Nega degan savolingizga shunday javob beramiz. Yunon oshxonasida nafaqat tarixda, balki bugungi kunda ham palovga o'xshaydigan taomning o'zi yo'q. Palov va osh so'ziga O'rta Osiyoliklar, biz aynan ma'lum bir xalqni aytmoqchi emasmiz. Sababi mazkur afsonaviy taom barcha O'rta Osiyo xalqlari oshxonasida bor. Palov so'ziga harf-ma-harf izoh beramiz. P piyoz, A ayoz bu sabzi, L lahm bu go'sht, O oliyo bu yog', V vet bu tuz. Bu so'z keyin paydo bo'lgan bo'lishi ham mumkin. Sabab unda palovdagi masalliqlar jamlangan va ularning bosh harfi olingan. Endi osh so'ziga xuddi shunday izoh bersak. O ob bu suv, Sh sholi va bu guruch. Mana sizga qisqacha tarix va ta'rif. Nima bo'lganda ham bugungi kunda barcha O'rta Osiyo mamlakatlarida ushbu taom eng kuchli va hurmatli taom sanaladi. Shuning uchun ham uni yaxshi kunlarda, to'ylarda elga tortishadi. Bu afsonaviy palovga ham, mehmonga ham katta bir hurmat ramzi sanaladi bizningcha.